Aslari chaqishi bu qo'rqinchli narsa emas, aslida bu shifoning o'zi. 7 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan ushbu davolanish muassasasida aslar chaqishi orqali ko'plab kasalliklarga davolanish mumkin ekan. Bu joy 70 kishiga mo'ljallangan bo'lib, 2 va 3 kishilik shinam xonalari mavjud va har bir xonaning o'z sanuzelari bor. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilik qiynab kelayotgan gemoroy, grija, gaymerit va boshqa ko'plab kasalliklarga bu joyda shifo topib ketishlar mumkin bo'lar ekan. Manzilga keladigan bo'lsa, Gumbaz masjid tarafdan klinikaga yurib ketishda Marron kafesida 2 metr ichkari joylashgan va Trikotaj bozorining svetofordan kirganingizda ham 2 metr ichkari joylashgan. Mana shu domni qarshisida joylashgan. O yaqinda olib boradi tizada. Ko'p yil davolandim, oyoqqa olib ketmadi. G'ija bor ekan, g'ijani davolayapti. Hozir yaxshi yuribman. Ben yurish emas, turib olmaydi g'ijada. Men Qoraqalpog'istondan 4 shaharga kelganman. Davo bo'yicha yana keldim, 4-marta kelishim. Ko'p odamni tavsiya qilaman. Ko'p odamlar kelib davolanyapti bizda. Asalarining chaqishi ko'pchilik uchun og'riqli tuyuladi, ammo qadimdan u tabiiy davolash usuli sifatida qo'llanib kelinadi. Qon aylanishini yaxshilaydi, tomirlarni kengaytirib, qonning erkin oqishini ta'minlaydi.